shaymo nabiyi akram sollallohu alayhi vasallam mabodo najotni topsalaring qochirmaslikka harakat qilinglar degan edilar nihoyat najot ushlandi bani saat qabilasidan bo'lgan boshqa asirlar bilan birga jirona sari olib ketila boshlandi asirlarga qilinayotgan qattiq muomalaga bir ayol e'tiroz bildirdi bilib qo'yinglarki vallohi men sizlarning payg'ambarlaringizning emikdosh opasiman dedi qani yo'lingdan qolma sen kimsan o'zi deyishdi unga biroq ayol rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelganida iddaosini takrorladi ey ollohning payg'ambari men sening emikdosh opang bo'laman oradan ellik olti yil o'tgan bu muddat ichida opa uka hech ko'rishishmagan emikdosh ekaningni tasdiqlovchi biror daliling bormi bu gapdan so'ng oltmish yoshli ayol yelkasining orqa qismini ochdi mana bu iz dedi keyin qo'shib qo'ydi yelkamda ko'tarib yurganimda sen tishlab olgan eding rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki uch yoshlarida yuz bergan voqeani opalari shaymoda qolgan izni ko'rgach esladilar boshqa savol bermadilar egnilaridagi xirqalarni yechib yerga to'shadilar shaymoni unga o'tirg'izdilar eng hurmatli insonlarga shunday muomala ko'rsatilardi yarim asrdan ko'proq ayriliqdan so'ng opaning hol ahvolini so'radilar ko'nglini ko'taradigan gaplar qildilar birga o'tkazgan u totli kunlarni eslashdi so'ngra unga nima xohlasang shu bo'ladi hurmatingni saqlaymiz istasang yonimda qol izzat ikrom ichida hayotingni davom ettir istasang mol berayin vataningga yuborayin deb marhamat qildilar pshaymo ikkinchi taklifni tanladi meni o'z yurtimga qo'yib yubor dedi ehtimol u yerda bolalari eri bordir ko'ngli u tuproqlarga isingan oltmish yildan beri yashab o'rgangan vatanidan ajralsa halovatini yo'qotar balki uning bu orzuyi amalga oshirildi jirongacha asir bo'lib kelgan edi bu yog'iga izzat ikrom bilan kuzatib qo'yildi xizmatiga bitta qul bilan ikkita cho'ra berildi qo'y va tuyalar sovg'a qilindi shaymo bu ajoyib fursatdan yanada chiroyliroq foydalansa bo'lmasmidi qolgan umrini olamlarga rahmat qilib yuborilgan payg'ambarning yonida buning ustiga payg'ambar opasi bo'lib izzat hurmat ichida o'tkazsa bo'lmasmidi payg'ambarimiz hatto egnalaridagi kiyimlarini to'shab siylab turganlarida erkak ayol barcha mo'minlar uni hurmat qilishmasmidi biroq shaymo bunaqa bir topilmas fursatni ikki cho'ri bilan qulga bir nechta qo'y va tuyalarga qanoatlanib boy berdi dunyolar berib sotib olib bo'lmaydigan saodatning qadrini bilmadim rasulullohning shaymo bilan topishishlariga sabab bo'lgan hodisa chog'i qo'lga tushgan va qochirilmasin deb tayinlangan najotning keyingi taqdiri nima bo'ldi bu haqda ma'lumotimiz yo'q qoh toif ustiga yurish amrini oldi qal'aga yaqinlashshganida musulmonlarni yomg'ir kabi yog'dirilgan o'qlar kutib oldi qal'a ro'parasiga qarorgoh qurildi rasul akramga bu safarda hamroh bo'lish baxtiga erishgan ummusalama va zaynab onalarimizning chodirlari yonma yon tiklandi nabiy akram janobimiz namozlarini bu ikki chodirning orasida o'qir edilar ikki tomondan o'q ok va toshlar otilib urush boshlandi salmon forsiyning taklifi bilan toshotar yasashdi va qal'aga shu moslama bilan tosh yog'dirishdi ba'zi jangchilar qal'a devorlariga chiqishga urinishganidi tepalardan mushriklar qizdirilgan temir bilan kuydirib shahid qilishdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam atrofdagi tokzorlarni kesib tashlashga buyurdilar qal'adagilar buni ko'rib qo'yinglar uzumlarni bizni yengsalaring o'zlaringga qoladi ketsalaring biz foydalanamiz deb baqirishdi qal'ada uzoq vaqtga yetgulik oziq ovqat jamlangan qamal bir necha oy cho'zilsa ham dosh bera oladigan darajada edi bir kuni holid ibn valid sal oldinga chiqib qal'a devorlarida aks sado bergulik baland ovozda yigitchasiga olishadigan erkak bormi chiqsin solishaylik deb baqirdi javob bo'lmadi xolid istagini ikkinchi uchinchi bor takrorladi shunda qal'a minorasidan bir odam ey xolid bizda sen bilan urusha oladigan kuch sinashadigan yigit yo'q buning ustiga bizning bir necha oyga yetadigan oziq ovqatimiz borligini ham bilasan tugaguncha kutsang o'shanda hammamiz qilich yalang'ochlab chiqamiz va o'lgunimizcha jang qilamiz hozir esa ishingni qil deya baqirdi amir bo'ldi qal'adagilar eshitadigan darajada baland ovoz bilan bir gap e'lon qilindi qal'adan chiqib huzurimizga kelgan qullar ozod etiladi bu e'lon tez ta'sirini ko'rsatdi qul egalari qattiq chora tadbirlar ko'rishdi shunga qaramay ozodlik lazzatini sog'ingan va qulay fursatni poylab yurgan qullar bittadan ikkitadan bo'lib qochib chiqa boshlashdi jami sonlari yigirma bittaga yetdi bulardan biri nufay ibn masruh qal'a devorlaridan bir g'altakka osilib tushdi bu inson kelajakda juda samimiy bir musulmon bo'lib yashaydi asl ismi ham unutilib o'rtoqlari orasida abu bakra g'altakcha otasi laqabi bilan taniladi fazora qabilasining raisi uyayna ibn hisn bir taklif kiritdi ey ollohning rasuli izn bersangiz saqifliklar bilan ko'rishib ularga nasihat qilayin taklif qabul etildi uyayna oldinga chiqdi ho'p desalaring oldilaringga boraman bir gaplashib olsak deb baqirdi qal'a tomonga qarab kelishing mumkin deb javob qilishdi u yoqdan eshik ochilib ichkari kirdi bir muddat qal'ada qoldi gaplashdi so'ng qaytib chiqdi ey ollohning payg'ambari ularga islomning buyruqlarini va qaytariqlarini tushuntirdim jannat va do'zaxdan gapirdim bundan keyin qaynuqo nazir va qurayza yahudiylarning boshlariga kelgan ishlardan xabar berdim ularni qo'lga olmasdan turib bu yerdan jilmaslikka qaror qilganingizni aytdim hozirgacha o'zlarini kuchli hisoblaganlar zaiflashganini xoru zor bo'lganini tushuntirdim lekin ular menga quloq solishmadi gaplarimni tinglashmadi dedi sarvari koinot sallallohu alayhi vasallam uning so'zlarini bo'lmay oxirigacha eshitdilar so'ngra yolg'on so'ylayapsan ey uyayna sen ularga bu so'zlarning birortasini ham gapirmading dedilar uyayna birdan o'zini yo'qotib qo'ydi uyatsizlarcha payg'ambarimizga termuldi unda nima debman ularga demoqchi bo'lardi go'yo faxri koinot dona dona qilib gapira boshladilar sen ularga chidanglar muhammad bugungacha sizlarga o'xshagani bilan to'qnashgan emas qal'angiz kuchli ozuqangiz esa mo'l bu vaziyatda ular sizga hech narsa qilisholmaydi kesilgan daraxtlar uchun esa ko'p ham kuyunavermanglar deding uyayna e'tiroz bildira olmay qoldi rost gapirdingiz ey ollohning payg'ambari bu ishimdan pushaymonman allohga tavba qilaman deyishdan boshqa chora topolmadi hazrati payg'ambarimiz unga yana yolg'on so'ylading hali ham ichingda nifoq o'ti lov lov yonmoqda demadilar ayni choqda hazrati umarning ey Allohning rasuli ruxsat bering shu odamning bo'ynini uzib tashlayin degan taklifini ham qabul qilmadilar unda tevarakdagilar muhammad ashobini o'ldiryapti kabi mish aytib yuradi dedilar ugayna tarbiyasizlarcha sodir etgan bu ishdan osonlikcha qutilganiga xursand bo'ldim. aslida u janobi rasulullohning ashobidan va do'stlaridan emasdi bu qo'shinga ham alloh roziligi uchun qo'shilmadi o'lja olish va saqif qabilasi ayollardan unga o'g'il farzand tug'ib beradigan bir cho'ri olish dardida bu safarga qo'shilganini keyinchalik biroz qo'pol ifodalar ila ochiq oydin va qasam icha icha aytib bergan kelajakda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin islomdan qaytgan qabilalar orasida uyaynaning qabilasi ham bo'ladi yoqalanib xalifaning huzuriga ke keltiriladi kesing bu odamning boshini degan amr berilganida uyayna ey abu bakr sening o'rtog'ing munofiqligimni bila turib meni o'ldirmagan edi sen ham o'ldirolmaysan deydi shunda hazrati abu bakr payg'ambarimizning unga ko'rgan choralarini eslab qo'yib yuboradi necha kunlik qamal biror natija bermadi onda sonda otilgan o'qlardan ikki tomon ham talofat ko'rdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ey abu bakr tushimda qaymoq to'la bir tovoq hadya etildi bir xo'roz u tovoqni cho'qladi va ichidagini to'kdi deyishlari bilan hazrati abu bakr ey allohning rasuli bu safar g'olib kelishimizga ko'zim yetmayapti dedi rasululloh janobimiz ham uning gapini tasdiqladilar bu g'alabaning ro'yobga chiqishiga mening ham ko'zim yetmay turibdi shu payt marhum usmon ibn mazuning xotini havla keldi ey ollohning rasuli agar fath nasib etsa badiyaning yoxud forig'aning zeb ziynatlarini menga bering dedi payg'ambarimiz unga ey havla saqif fathiga izn berilmagan bo'lsa hama deb javob qildilar havla u yerdan ketdi hazrati umarni ko'rdi rasuli akram sollallohu alayhi vasallam bilan bo'lgan suhbatni aytib berdi hazrati umar to'g'ri payg'ambarimizning yonlariga bordi ey ollohning payg'ambari hozirgina hovlani ko'rdim uning aytishicha ha u gapni men aytdim dedilar va umarga ham tushlarini so'zlab berdilar ya'ni bu safar fath uchun yo'l yo'qmi deb so'radi umar yo'q unday bo'lsa orqaga qaytish haqida e'lon qilayinmi ha bir ozdan so'ng qo'shinga ertaga tongda orqaga qaytish e'lon etildi lekin bu e'lon hech kimni sevintirmadi shuncha ovora bo'lib kelib qal'ani fath qilmay qaytamizmi deyishardi de. bu e'lonni eshitib said ibn Ubayd hatto ammo saqifliklar o'sha o'sha turishibdi hali biz ularga bir narsa qila olmadik ham deb yubordi uyayna ibn hisn qo'shildi yana shon va sharaf bilan o'sha atrofdagi bir kishi so'zga qo'shildi Allohning qahriga uchragur ey uyayna rasulullohning da'vatlarini qabul etishmadi qarshi chiqishdi deb maqtiyapsan ularni vaholanki sen bu yerga janobi payg'ambarimizga yordam berish uchun kelgansan-ku. Uyayni bu gapga e'tiroz bildirdi Vallohi men sizlar bilan birlashib saqifliklarga qarshi jang qilishga kelmadim muhammad toifni fath etsinu men saqifdan bir cho'riga ega bo'lay uni qo'ynimga olay zora u menga bir o'g'il tug'ib bersa deb keldim chunki saqifliklar zukko bo'lishadi istagim bu edi xullas qaytish e'loni hech kimga yoqmaganini ko'rgach payg'ambarimiz ko'chish vaqtini kechiktirdilar qal'aga bir shiddatli hujum uyushtirildi bunga yarasha qal'adan ham javob bo'ldi qancha odam shahid tushdi yana qanchasi yaralandi shundan keyin haligi e'lon yana bir bor jar solindi ertaga orqaga qaytiladi qamal to'xtatildi bu gal endi norozilik sezilmadi qaytaga xursand bo'lishdi rasul akram sallallohu alayhi vasallam bu xursandlikni ko'rib kulimsiradilar bu kulimsirashda buyrug'imga quloq solganlaringda jonlaring buncha qiynalmasdi degan ma'no bor edi hazrati abu bakrning o'g'li abdulloh yaralangan ummu salama onamizning ukasi abdulloh ibn abu umayya bilan holid ibn saidning ukasi said shahid bo'lishgan edi ummusalama bir yoqda ukadan ayriliqning dardini cheksa ikkinchi yoqda oxiratga shahid yo'llashning sevinchini tuyardi axir hozir shahid bo'lgan bu yigit bir paytlar payg'ambarimizga ko'z o'ngimda osmonga chiqib u yerdan mening iymonga kelishim uchun vasiqa olib tushsang ham valohiy baribir senga ishonmayman degan edi ortga qaytila boshlandi asirlar bilan o'lja mollari qoldirib kelingan jironaga tomon yo'lga chiqildi abu ruhm g'iforiy tuyasi ustida ketayotgan edi bir payt tuyasi rasuli akramning tuyalariga teggudek darajada yaqin kelib qoldi shunda oyoq kiyimi janobi payg'ambarimizning oyoqlariga qattiq tegib ketdi jonlari og'rib unga bir qamchi urdilar va oyog'ingni ol zirqiratvording dedilar abu ruhim o'zidan xafa bo'lib ketdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ozor berishni hech qachon hayoliga keltirmagan edi axir bir onda o'tmishi ham kelajagi ham kuyib ketdi go'yo haqqida quron oyati tushishidan qo'rqa boshladi ora sira o'ziga o'zi onang sendan ayrilsin abu ruhim mana payg'ambarga ozor berding shundan keyin ham tepangdan rahmat yog'ilishini kutyapsanmi der edi zotan qur'onu karimda allohga va rasuliga aziyat beruvchilar bor ularni olloh dunyoda va oxiratda la'natladi ularga alamli bir azob tayyorladi deyilmaganmi abu ruhim shularni o'ylar ekan ich etini yer edi bir tepalikdan inishayotganida payg'ambarimizga bir qo'l uzandi qo'lda bir suyak bor edi rasululloh bu qo'l egasiga diqqat bilan qaradilar hijrat yo'lchiligining og'ir kunlari ko'z o'ngilariga keldi bu odam u zotni tutib qurayishga topshiraman deb orqalariga tushgan biroq otining oyoqlari qumga botib qolavergach omonlik so'ragan suroqa edi qo'lida o'sha omonliknoma bitilgan suyak ey ollohning payg'ambari tanidingizmi meni hijrat payti menga omonliknoma bergan edingiz mə edin suroqaman rasululloh unga ey suroqa bugun o'sha va'da bajariladigan yaxshilik qilinadigan kundir deb marhamat qildilar va atrofdagilarga o'girildilar uni menga o'tkazib yuboringlar suroqi keldi shahodat kalimalarini aytib musulmon bo'ldi ey ollohning payg'ambari ba'zan yo'qolgan tuyalar keladi ularni hovuzimda sug'oraman bulardan menga ajr mukofot bo'ladimi ha har jonliq uchun mukofot bor endi siroqi yurtiga xursand qilingan holda qaytajak 8 yildan beri muqaddas bir omonat sifatida saqlab kelgan suyak parchasi haqiqatdan bahosini ko'rsatdi eng qiyinchilik onlari berilgan so'z eng katta imkonlarga ega bo'lingan paytlarda maqbul ko'rildi va egasi rozi qilindi endi bir badaviy payg'ambarimiz sollalohu alayhi vasallamning oldilaridan to'sib chiqdi qani menga bergan va'dang qachon ado etasan deb so'radi hech narsa tushunmaydigan gap uqmaydigan sabrni ham bilmaydigan qo'pol odobsiz badaviy jironaga borguncha ham chidamayotgan edi holbuki asirlar ham o'ljalar ham o'sha joyda turganiyu taqsimot ham o'sha joyda qilinishini hamma qatori bu badaviy ham bilardi senga bir xushxabar bor ko'p bo'ldi xushxabarlar bu muomala hech qanaqa tarbiya chegarasiga sig'mas edi olamlarga rahmat qilib yuborilgan payg'ambarga bunaqa muomala qilish huquqi hech kimga berilmagan edi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'ngillari ranjidi yonlarida abu muso ash'ariy bilan bilol alloh ulardan rozi bo'lsin borishayotgan edi ularga xitob qildilar bu odam mujdani qabul etmadi sizlar qabul qilinglar bu iltifotni ikkala sahoba ham katta xursandchilik bilan kutib olishdi sevinch bezagan bir ohangda qabul etdik ey ollohning payg'ambari deyishdi baravariga rasululloh suv istadilar bir idishda olib kelishdi qo'llarini yuzlarini yuvdilar so'ng og'izlarini chayqadilar bu suvdan ichinglar yuzlaringga ko'ksilaringga surtinglar deb marhamat qildilar abu muso bilan bilol suvni olishdi shu payt tuya ustidagi yopiq kajavadan bir ayol ovozi eshitildi bu suvdan onalaringga ham picha qoldiringlar ovoz mo'minlarning onasi ummu salamaniki edi har kuni rasuli akram bilan bir dasturxonda o'tiradigan bitta idishda ovqat yeydigan bitta idishda suv ichadigan bu baxtli insonning yana bu suvdan ham ozgina istashi g'arib ish bo'lib tuyulmasligi kerak chunki hozir nabiylar sarvari daryo kabi jo'shib toshgan ilohiy rahmatdan buyuk nasibalar ulashayotganlariga shubha yo'q edi u zotni olamlarga rahmat o'laroq yuborgan ulug' mavlo xossatan mana shunaqa bir paytda u zot vositalarida aqlga ham hayolga ham sig'maydigan mukofotlarni ulashishga qodir edi biroq kimlardir u badaviy kabi naqd kelib turgan bu ne'matni oyoq osti qildi kimlardir buni hayotidagi eng katta baxt deb bildi allohim u suvdan ichganlarning hurmati yuzasidan u suvdan icholmay armonda qolganlarga ham nasiba ulashishga albatta qodirsan sen yo rasulli muhabbat yo rasuli salim habib